Assalomu alaykum. Hozir bolalarimizdan shunchaki taassurotlarni bilamiz. Hop, team 5. Your group. Sizlarki. Great. Xo'sh. Bugungi bayramdan taassurotingiz. Birinchi kelgan birinchi so'z ayting. Bugun juda ham zo'r bayram bo'ldi. Zo'r yaxshi. Aha. Aha. Juda ham qiziqarli. Okay, super. Xo'sh. Buni kim berdi? Men. Nimaga? Chunki chiroyli qiz bo'lganingiz uchun. Bo'lganingiz uchun. Mana men. Ooh! Super. Xo'sh. Eng tortinchoq. O'qituvchimiz. Xo'sh, Abdulaziz. Bugungi kundan taassurotingiz? Boshda hayajon bo'ldi, keyin sahnaga chiqqandan keyin yo'qolib ketdi hayajon. Ha, super. Juda ham zo'r ishtirok etdingiz. Xo'sh. Xo'sh, afandi. Boshda hayajon bo'ldi endi. Ha. Va o'yinlarga o'ynayotgan, shakllanayotgan hayajon. Ha, zo'r. Xo'p, kimni chiqishi eng ko'p yoqdi? O'zimizniki. O'zimiznikimi? O'zimiznikimi? Ya, zo'r chiqdi. Olyan zo'r chiqish qilishdi. Xo'p, qizalog'im. Qizalog'im, bugun kundan taassurotingiz? Juda zo'r, qiziqarli kun bo'ldi. Aha. Xo'sh, toqqa chiqish haqida. Voy, oyoqlariga ham charchab ketdi. Aha. Lekin juda manzara chiroyli. Juda ajoyib. Kuchli, super. Xo'sh, go'zalim. Bugun kundan taassurotlar juda ham zo'r. Sahnaga chiqish, lekin sahnaga chiqishdan oldin juda ham hayajon bo'lishdi. Biz uddaramiz bo'ladi, lekin Xudoga shukr, hammamiz zo'r bajardik. Kundan xursandman juda. Zo'r, xursandman hammangizdan. Mana shu gapirtiray. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Modalam. Otabek, qalay o'ynadim nufoyingiz? Yaxshi. Yoqdimi o'zingizga? Yana o'ynaymizmi? Ha. Bundan ham zo'r chiqadimi? Ha. Xo'sh, bugungi kun qalay bo'ldi? Zo'r. Qalay bo'ldi? Zo'r. Qalay? Zo'r. Super. Bizning guruh. Zo'r.